İsrail İronning mamlakatga hujum qilish ehtimolini hisobga olgan holda o'z qo'shinlarini to'liq jangovar holatga keltirdi, deya ma'lum qildi CNN nashri. Janubiy Koreyada hukumat va muxolifat Ukrainaga qurol yetkazib berish masalasida bahslashmoqda. Financial Times. Janubiy Koreya rahbari va boshqa yuqori martabali rasmiylar Pxenyanning to'g'ridan-to'g'ri Ukraina mojarosiga aralashuvini mamlakat xavfsizligiga tahdid sifatida ko'rmoqda. Chunki Shimoliy Koreyalik harbiylar Ukrainada qimmatli jangovar tajriba oladi. Shuningdek, Seul, Moskva Shimoliy Koreyaga yordam uchun murakkab va zamonaviy harbiy texnologiyalarni berishi mumkinligidan xavotirda. Shimoliy Koreya tashqi ishlar vaziri Rossiya Ukrainada muqaddas urush olib borayotganini aytdi. Maxsus harbiy amaliyot boshlanoq, hurmatli Kim Chen In, biz hech kimga qaramay, Rossiya armiyasi va Rossiya xalqiga ularning muqaddas urushida doimiy va kuchli yordam berishimiz kerakligini ta'kidladi, dedi Shimoliy Koreya tashqi ishlar vaziri. Yevropa ittifoqi Ozarbayjon bilan Ukraina orqali gaz tranziti bo'yicha kelishuvga yaqin turibdi, Bloomberg. Ozarbayjon gazi Yevropa mamlakatlari haligacha sotib oladigan Rossiya gazining o'rnini bosadi. 2024-yil oxirida Rossiya va Ukraina o'rtasidagi gaz tranziti bo'yicha shartnoma muddati tugaydi. Ozarbayjon o'z gazini Yevropaga yetkazib berishi uchun ayni vaqtda Rossiya gazini Ukraina orqali Yevroittifoqqa yetkazishda ishlatilayotgan gaz quvuridan foydalanmoqchi. O'tgan haftada Rossiya armiyasi 2024-yildagidan ko'ra ko'proq hududni egallab oldi. Bloomberg nashrining yozishicha, 6-avgustdan beri Rossiya 1146 kvadrat kilometr hududni egallab olgan. Bu yilning 7 oyiga nisbatan chorakka ko'pdir. Hozirgi vaqtda Rossiya armiyasining asosiy nishonlari Donetsk viloyatining Pokrovsk va Kurakhovka shaharlaridir. AQSh butun yaqin sharqni bombardimon qildi. Buning uchun 9 trillion dollar sarfladilar. Ammo inson qurbonlaridan tashqari hech narsaga erishilmadi, dedi Donald Trump. Shuningdek, Trump AQShni yo'q qilmoqchi bo'lganlar bor, ammo bu Rossiya yoki Xitoy emas, dedi. Eron Islom inqilobi qo'riqchilar korpusi bosh qo'mondoni General Hussein Salomiy Isroilni ogohlantirdi. Siz ildizsiz daraxtga o'xshaysiz. Qochadigan joyingiz yo'q. Bu safar siz xato qildingiz va oqibatlarini his qilasiz. Biz Isroilga tasavvur qilib bo'lmaydigan javobni beramiz, dedi u. Sergey Lavrov Ukrainada urush boshlanganidan beri ilk bor Yevroittifoqqa boradi. Rossiya tashqi ishlar vazirligi rahbari Yevroittifoqqa oxirgi marta Rossiya-Ukraina urushi boshlanishidan oldin 2021-yilning dekabr oyida borgan edi. AQSh va NATO Qora dengizga kirib olishni istaydi. Patrushev. Qo'shma Shtatlar va uning NATO'dagi ittifoqchilari harbiy maqsadlarda Yevropaning ichki suv yo'llaridan foydalanib, Dunay daryosi orqali Qora dengizga chiqishni istaydi, dedi prezident yordamchisi Nikolay Patrushev. Vashington va uning ittifoqchilari dunyoda va jahon okeanida o'z hukmronligini saqlab qolish uchun bor kuchi bilan harakat qilmoqda. Ushbu maqsadda ular Qora dengizda uzoq yillardan beri amal qiladigan Montreal konvensiyasini ham o'zgartirish payiga tushgan. 1936-yilda qabul qilingan Montreal konvensiyasi Qora dengizga faqat uning qirg'og'ida joylashgan davlatlar harbiy kemalari bemalol kirib chiqish huquqini beradi. Boshqalar cheklangan tartibda. G'arb Rossiya bosqini boshlanishidan oldin Prezident Zelenskiy video murojaat yozishini xohlagan. Ukraina sobiq tashqi ishlar vaziri Dmitri Kuleba, AQSh vitse-prezidenti Kamala Harris Prezident Zelenskiyga xorijiy davlatda surgundagi hukumat tuzishga tayyorgarlik ko'rishni va Ukrainani partizanlik urushga tayyorlash uchun harbiy yechimlar qidirishni maslahat bergan, deya qo'shimcha qildi Dmitri Kuleba. Zelenskiyning BRICS summiti haqidagi so'zlari haqiqatdan yiroq, dedi elchi. Rossiyaning Hindistondagi elchisi Zelenskiyni haqiqatdan yiroq deb atadi. Men hozirgina Zelenskiyning intervyusini o'qib chiqdim. Unda Rossiyada o'tkazilgan BRICS summitini to'liq omadsizlik deb atadi. U nimani nazarda tutgani yoki uning bu bayonotiga nima sabab bo'lganini bilmayman, chunki u batafsil ma'lumot bermadi. Lekin biz BRICS summiti qanday to'liq omadli bo'lganini ko'ryapmiz va muhokama qilmoqdamiz. Ochig'ini aytsam, bu alohida mavzu. Ukraina rahbari haqiqatdan ham butunlay chetda qolgan va yagona mavzu emas, dedi Alipov.